848 ming dollarga Sergeli o'zgarishda 7 sotuv, 6 ta xona, 4 ta sanuzel, basseyn, saunalar bilan bitta obzorni ko'rsatib. Hovliga kirib kelganimizda o'ng qo'lda letniy kuxnalari tayyor. Hovlilari chiroyli, naveslar bitgan. Uyga kirib kelishimiz bilan mana katta hovli bor o'rtada. Orqasidan zalga o'tiladi. Bu yoqda o'rtada sanuzel. O'ng qo'limizda bitta spalni. Chap qo'limizda ham bitta spalni. Spalnining orqasida ham bitta xona bor. Bitta детский xonamiz. Uylarimizga cho'tki materiallardan remont qilingan, hammasi eshiklardan hamma narsasi baquvvat qilingan. Yevro remont. O'ng qo'limizda kuxня. Bu yoqda yana bitta spalnimiz bor. Orqasiga o'tib sauna basseynlarini ham ko'rsatamiz. Uyimizni orqa hovlisiga chiqqanimizda bir sotuvga tushgan. Chap qo'limizda sanuzeli, o'rtada mana saunasi. Bu yoqda basseynimiz. Murojaat uchun telefonlarimizni yozib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.